Sharqi Turkistonda atalmış tarbiyalash markazlaridagi Xitoy zulmlari davomlashgan sari o'lim xabarimi kundan-kunga ko'payyotdi. Erkin Osiyoning xabariga asoslanganda, Yangbog' yezisidagi tarbiyalash markazida 7 odam hayotidan ayrilganligi ma'lum bo'lgan. Xitoy hukumatı Sharqi Turkistonga qo'llangan keng ko'lamli tutqun qilish, bostirish va xo'rlash qatorliq qora qo'lini chet ellarga uzatishga boshladi. Chet eldagi Uyg'urlarni tekshirish, ularning vatan ichidagi urug' tuqqanlarini qiyin qistoqqa elish qatorliq razil vositalarni qo'llanib, Uyg'urlarning haq-huquqini dafsanda qildi. Bu ahvol Birlashgan Davlatlar Tashkiloti insoniy huquqni qo'g'dash mutaxassislari, Amerika parlament a'zosi va xalqaro tanilgan axborot o'rinlarining diqqatini tortdi. Xabarlarga asoslanganda, Norvegiya hukumatı Uyg'urlarning haq-huquqiga tajovuz qilganlik masalasida Norvegiyada o'ltiraqlashgan Uyg'ur aholilaridan beshidan kechirayotgan zulmlarni tafsiliy egallagandan keyin Xitoy hukumatı bilan munozara ifodi. Saudiya Arabiston boshchiligidagi ko'p davlat birlashma qo'shini 9-oyning 1-kuni Yamanning shimolidagi Sada o'lkasida bo'lgan harbiy manevrda xatolik sodir bo'lganligini e'tirof qildi. Shundaqla ko'p davlat birlashma qo'shini xato nishonga olgan kishiga jazo ijro qilganligini bildirdi. 8-oyning 9-kuni Yamanning shimolidagi Sada o'lkasida bir avtobus ko'p davlat birlashma qo'shinining havo hujumiga uchirgan. Qizil Kirish jamiyatining aytishicha, bu qitimliq havo hujumida 51 odam hayotidan ayrilgan, buning ichida 40ning kichik bola ekanligi ma'lum bo'lgan. Türkiye Cumhuriyet Reisi Recep Tayyip Erdoğan rasmiy ziyorat qilish uchun Qirg'izistonga bordi. Erdoğan Bishkek Manas xalqaro aerodromida Qirg'iziston davlat raisi So'rinboy Jinbekov tarafidan dog'dug'liq holda qarshi olindi. Ayning 2-kuni saharda Suriyaning poytaxti Damashqning Mazaq harbiy bazasida orqa-orqadan portlash ovozi anglangan. Bu qitimqi portlash sababi raketa bombasining hujumiga duch kelgan degan farazlar bo'lsa-mu, Suriya davlat axborot markazi bu o'q ombirining Tokyolik kashilisidan yuz bergan portlash degan tushuntirishni berdi.